Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Hammalarga ma'lum, gazetlardan o'qiyotgan bo'lsanglar, ijtimoiy to'rlardan berilayotgan uchurlardan xabardor bo'lsanglar, shu may oyida Cumhuriyetlik Uyg'ur Etno Madaniyat Markazining yanında Uyg'ur maktablariga hamkorlik shtab qurilgandi. Mana shu shtab qurilgan kundan boshlab Almut shahri va Almut viloyatidagi 62 maktabni aralab keldi. Uningdan keyin bu shaharda, ya'ni Almut shahrida faoliyat erpayotgan barliq jamiyatlik tashkilotlarning vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Bugun navbatgi uchrashuv mana shu Almut shahrida, ya'ni Uyg'ur maktablari va sinflari bor mahallaning yigit boshlarini bugungi uchrashuvga taklif qilyapmiz. Bugungi uchrashuvga kelgan yigit boshlari xush kelibsizlar. Endi bugungi uchrashuvga kelgan, sizlar bilan uchrashuvga kelgan shu shtabning a'zolari bilan tanishtirib ketay. Şu Uyghur Mekteplari Hamkorlik shtabininki raisi, Turan Dunyosi Turkiy xalqlar madaniyati fondining mudiri Karlin Mahberov. Bu yoqda shu shtabning a'zosi, Mektep nashriyati Uyg'ur redaksiyasining boshlig'i Rahmatjon G'o'janberdiyev. Bu shtabninki raisining o'rinbosari, Sharqshunoslik instituti Uyg'urshunoslik markazining yetakchi ilmiy xodimi, filologiya fanlarining nomzodi Rahmatjon Yusupov. Bu shtabning a'zosi Uyg'ur ovozi gazetining bo'lim muharriri, filologiya fanlari nomzodi Shamshiddin Ayubov. Endi hozir asosiy maqsadga ko'chishdan burun sizlardan bir iltimos. Bugungi asosiy maqsadimiz shu o'qitish Uyg'ur tilida yurgizilayotgan maktablarimizdagi birinchi sinfga kelayotgan bolalar sonini qanday ko'paytiramiz, şu hükümet yaratib berayotgan sharoitlardan qanday foydalanamiz, maktablarimizni qanday saqlab qolamiz degan masalalar atrofida so'z bo'lsa, şu masalalar atrofida o'zinglarniki fikrlaringlarni o'tirib qo'ysanglar. Hozir navbatdagi so'zni men shtabning raisi Karlin Mahberovga bersam. Qani, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Haqiqatan bugun mana biz barlıqlarının qatarda jigit başları bilan görüşüyapmiz. Bolupmu Uyg'ur maktab, Uyg'ur sinflar bor mahallining jigit başları bu yerda o'tirdi. Endi bizning xalqimizning qadimiy tariximiz nihoyat uzun. Öz vaqtida masalan divan lug'at turkda masalan bag degan so'z bir 20 ga yaqin qitim qaytlangancha. Demak, bizning tariximizda baglar har qachon bir cho'ng rol o'ynagan. Hazır bugünkü kunlikda jigit başları biz deymiz, beyler deymiz. Ularning rolü nihoyat cho'ng. Mahallarda mesela dünyada persent kelsa, dunyoga bir mahallimizda birinchi jigit beshni chaqirdi. İmam bilan birga etini qo'yganda oxirgi safargami odam dunyodan o'tgandimi jigit beshi bosh qurib chiroyli uzutdi. Demak, Uyg'ur xalqining hem büyüklükten tatıp tavutça jigit başlarının orunu bölekçe. Mahallaniki ölüm jitim işler, toy, başka nazirden başka azı jigit başlarını cemiyet işlerinde çoğun rol oynamakta. O bozumu her jili müşteri toplaşta, bulup bunu Uyghur Avazı ve başka matbuat, jurnal gazetlerimizde hem mektepler, milli mekteplerge balla toplaş iş başlanganda jigit başları her kaçan birinci sep turdu. Hakikaten o nahit iğir iş, bırak jigit başlarının jutta abroy boğaşka köpçilik tınşaydı, hem mesletini alıdı, hem özünün ballarını, perzentlerini Uyghur sınıflarına berivatıdı. Bu yerda asası Almut'ta hem Almut atrafında Talgar nahiyesinin jigit başları oturdu. Şu için biz yakın boğaşqa teklif kıldık bu yerda. Biz bugün anılmakçı boğatımız, sizlerinin mahallelerde qanday işler menivatıdı, qanday teşviqat işler boğatıdı, onundan keyin qaysi yo'nalishda ishlar bo'layotir. Shuni ashni biz bilgimiz kelyapti. Ondan keyin vaqt 1-sentyabrgacha texi bor bizda. Har kunni foydalanish kerak, har bolani, har ota-onani shu o'zimizga tatadigan qilib, mana Qozog'iston davlatimizda Uyg'urlar uchun yaratib bergan barliq imkoniyatlarimizni foydalanishni bilishimiz kerakda. Shu uchun mana Qozog'iston hukumatı cho'ng mablag'larni chiqarib,
Muşu məktəblərini saqlaşqa, həm bizning ana tilimizdə o'qitishqa balalarımızga ba imkoniyatlarni yaratib berdi. Shu uchun mana 2 ay, 3 ay bo'ldi. Shamsiddin degandek, Cumhuriyetlik Uyg'ur Madaniyat Markazining yanında mushu shtab qurildi. Biz buni 3 ay bo'ldi, to'xtamay menyapmiz. Shu uchun bu yerda yigit boshlarining Madaniyat Markazining raislarining roli nihoyat cho'ng. Mana mening qishimda Yarmamat akam o'tirdi. Yarmamat akamga ko'p rahmat. Yarkatga boraylik, Uyg'ur noyasiga boraylik, Chelakga boraylik, Olmutni atrofida Talg'ar, issiq noyalar bo'lsin. Hamma yoqda Yarakam ular bilan xabarlashib, yigit boshlari bizning oldimizga chiqib kutib, u yerda bizni qo'limizga qo'l, putimizga put bo'lib, u yoqda yordamda biz bilan. Shu uchun bugun biz bevosita sizlar bilan ko'rishib, mana o'zinglarni anglab boqaylikmiz. Rahmat. Qani, marhamat. Yarmat aka o'zingiz boshlab bering. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Sog' salomat, og'riq-islohlardan aman eson yurib o'tamizlar. Endi birinchidan mening deydiganim, o'sha Qadam telekanalining ishlaringlar oldiga bosaversin. Ikkinchidan biz bundan bir oz vaqt burunroq Cumhuriyetlik Madaniyat Markazining büro a'zolari hammasi yig'ilib, o'sha bizning maktablarimizda bolalarımızın soni yildan yilga ozirib ketibdi. Shunga nima qilsak bo'ldi degan maslahatlashib to'xtabdi. O'sha maktablarimizga hamkorlik bir shtab quraylik. Shu vaqtida bizning ishimiz kishina bir yaxshi ma'nomdek deb maslahatlashib, shuningga bizning Türkiye Xalqlar Jamiyatlik fondining direktori Karlin Mahberovni durust ko'rib, mushuni saylagan. Shundan keyin bu Karlin Mahberov inimiz bizning Almuta oblasida bir 62 maktab bor ekan. Shu yerlarga hammasiga berib, shu mahalladagi yigit boshlarini, xonim qizlarni, madaniyat markazlarini, millatparvar qarindoshlarimizni yig'ib, shtablarni qurib, mana nihoyat yaxshi ishlar ketib bordi. Bu ishlarning ketbog'iniga hammamizning birga bo'lib, xalqning hammasining qo'llab quvvatlashi bu nihoyat durust bo'lyotdi. Endi o'zinglar yaxshi bilsa, jiq paranglar uzoq parang qilsam bo'ldi, biroq mushu maktablarimizga nima ishkintan bizning shu sovet vaqtidan beshimiz bir qolgan ishimiz bor. O'ris maktabiga berib, Uyg'ur maktabiga bersak, bularning hech qanday bilim yuqori bo'lmaydi degan bir qiyilplashgan bir ishimiz bor. Shuningga jiqaroq o'ris maktablariga berib, Uyg'ur maktablariga ancha bermaydi. Mana biz Yusufjon Zarya Vostokning bosh yigit beshi bilan birga uymi araladik. Uymi aralaganda bizning burunqidek bo'lar mo'mila ega bo'lamayotgandek bir ish bo'lyotdi. Voy biz birini dalamaymiz. Shu ota-onasi o'zlari bildi deb bu ota-onalarga kirsak, ota-onalar hammasi biz o'rischa o'qigan, qanday bolalarımıza yordam qilamiz? Yordam qilmaymiz, biz o'qitamaymiz, shuning uchun biz beramaymiz degandek yomonmi jiq masalalarni oldiga qo'yib, shunday ishlar bo'lyotdi. Endi shunday qilib bizning burun 68 maktabimiz bor ekan, hozir 62 qolibdi. Uni hukumat yapqani yo'q. Biz o'zimiz bolalarimizni bermasdan yepatimiz mush maktablarni. Buningga birdan bir rahmat aytadigan bizning elbosi Nursulton Abdullayev Nazarboyev ko'pdan ko'p rahmat. Qasım Jomart To'qayev bizning prezidentimizga, qozoq hukumatiga nihoyat cho'ng rahmat. Shuncha pullarni xashlab, mushu maktablarni turyotdi, nimishga bizning bolalarimiz o'qisin deb. Endi buningga biz kuch chiqamsak qanday bo'ldi? Endi o'zinglar bilsa, burun O'zbekistonda nihoyat jiqdi Uyg'ur maktablari hozir yo'q. Ana vatanimizda hozir maktablar yo'q. Mana Bishkek bilan nihoyat jiq biz aralashimiz, ashad og'inlar yugurib zar bir sinib ochamayotdi. Yo'qit qo'ymoq o'ng'ay, biroq ochmoq nihoyat tasda. Shuning uchun mening deydiganim, mushu shtab a'zolariga
Мұшы алымларымызға мың бір рахмет. Мұшынчелік меңіп, азыр әмі бөлімләні, мұна мұшы екінлі қарымла өлі ұчырышып, қарымла өлі сөздішіпті. Менің үшін болса әнді, мұшы штабының ақысыда жігет башлары маңған болса, ханым қызлал маңған болса әнді, біздің алымларымыз маңып атыды, рәссамларымыз маңып атыды. Асасен біздің имам қарелеріміз маңдаған болды. Менің үшін болса жықарақ, мұшы әр тараптың әміміз күш шығырып білді маңдаған болсақ, менің үшін болса ішілеріміз текім яқшы болды деп ойлаймын. Шының үшін садан кете қайрындашлар, мұшы әміміз, мұшы өзіміздің тілдеке мәктәплерге бәсәк, нағайты яқшы болды. Біріншіден өзіміздің гезлеріміздің сақлап қалымыз, ұйғыр театрымыздың сақлап қалымыз, өзіміздің ұрпы адәтлерімізіне, өзіміздің тіліні сақлап қалымыз, ұйғырыны сақлап қалымыз. Шының үшін мен етқан болар едім. Әміміз мұш ұйғыр мәктәплерге балаларымызды бәсәк, әшәді оқытсақ, деп шының шақырған болар едім. Рахмет. Рахмет, Янымамет ака. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату, hürmetli qarindoshlar. Men Guldala yesininki başı gitmişi Azat Hacım. Mana bugungi mushu boshqo'sh yig'inimizga olimlarimizningki mushu xalq uchun xizmat qilayotgan qarindoshlarimiz, bizning xalqimiz o'ylagan, bizni mushtaq so'raydigan odamlar bormi? Mushtaq Uyg'ur maktablariga bersizlar, bermaysizlar. Uni kim so'rayapti, kim qarayapti, qanday o'zgarishlar bor? Biz besilib ketdik, bizni izlaydigan odamlar bormi degan so'zlarni qo'ygan jut ichida. Mana bugun hammamizning beshimizning qo'shib, o'sha olimlarimiz birlikda kelajak Uyg'urimizning kelajagi uchun, urf-odat, madaniyatimiz, tariximiz uchun o'sha shtabni quribdi. Birinchidan o'sha shtabga chin yuragimdan rahmatimni aytaman. Endi maqsadga kelsak, bizning Guldalada 5-6 semiya istiqomat qildi Uyg'urlar. 21 o'rta maktabda 3 tillik o'qish bilmayotdi. Birinchi o'zimizningki qozoq qarindoshlar qozoq, endi keyin rus tilida, uyg'ur tillarida. Shuning ichida 2000 ga yaqin bola o'qiyotgan bo'lsa, 380-400 ga yaqin qozoq qarindoshlarimizninki bilmayotdi bolalari. 388-400 ga yaqin bizning o'zimizning uyg'urlar bilmayotdi o'zining ona tilida. Qolgan 900 mingdan oshiqroq Uyg'ur, bizning uyg'urlarimiz, uyg'ur qarindoshlarimiz hammasini bolalarini shu rus maktablariga beryapti. Mana qanchalik o'zgarish bo'layotganini mana mashhaddan bilgan u bo'lsa-mi, hozir aytib o'tyapmiz, biz burungi sovet sistemasida kelayotgan ota-onalar o'zining sistemasi hech qachon bir o'zgartish nima qilmayotdi. Xudoyim bo'lsa, mana bugun o'shandan 10 kun burun 12-13 odam deb xabar olgandik, maktablarga berib o'quvchilarimiz bilan maslahat qilib, ota-onalarimiz bilan maslahat qildik. Xonim qizlarimiz bor, ustozlarimiz bilan birlikda hammamiz ko'chalarni aralab, mana bugun 28-30 ga yetdi. Endi 2 sinfni to'shtirimiz deb badimiz va Xudoyim buyursa, har yil biz azozdan qo'shilib kelyotdi birtinamiz. Ashna orqasida shu xonim qizlar mashrab akli 30 o'g'il, mujutning orqasida mushunchalik ishlar yana asta-asta amal qilib, u bo'lsa-mi Bunu 2 yıl koyut, ağır uzanlar bizler yaman kayını tatip etti. Xil işlerimiz kayını tatip et bardı. Yani boyu ömesini Xudayım bırakımız bana endi verdiğimiz 2 sınıfını toşturumuz davatımız. Endi Xudayım bırsa yani tırışıp durmuşup özümüzün anatılık bir işe hanım kızlar 30 oğul meşrebekli beyler olup hizmet kılımız demen. Rahmet kıtınlar. Ben özüm aradığımdaki jigdiş bulmen. Hazır o aradığım ne demeydi? Bakı xanlık koçudaydı. Lekin burun qadaqla aradığım elde kaldı. Bizniki melimizde mektepler yok. Yenimizde Zarivostok'ta mektep var. Mayak'ta mikrorayon darojnik. Mikrorayon darojnik olsa 2 tillik yerde. Mesela bizniki Xrindas millet Kazak mektep Orusça var. Zarivostok var. Lekin jırağırak bu atıdı bizge. İkili taraf jıraq. Endi Sultan Qurg'onga apırvatmız balalarimizni. Ataları 5-6 atalar bir taksini nadimat qilib, o'sha taksi apırıp Sultan Qurg'onniki maktabiga qaytib akvatıdı. Durujluq muvasaqa qilgan o'tgan yillari. Biz endi yigit boshlariga har bir ko'chini yigit boshlarini chaqirib men
Onun aldığında Yarmet bilen ikimiz sözleşip, bu mesele doğru. Qanday qilamiz? Maktablarda bolalar uyghur tiliga az beryotidi. Sonra qanday qilsak bo'ldi? Bir xizmat qilaylik deb, men hamma yigitlarni chaqirib ko'chindimki, o'tirib ular bilan maslahat silib, bolalar, bunday qilmaylik, mana Zaravostok yaqin yenimizda. Astaqla biz Sultan Qur'on qanday aytyapmiz bolalarimizni Zaravostok astaqla aytsak bo'ldi. Ya Sultan Qur'onga ya Zaravostokqa. Astaqda boshlar bilan hozir u bolalar hamma yigitlar o yo'lda mengib ishlayotidi. Endi Məlimiz oxuatıdı, Sultan Qur'onda oxuatıdı. Burun Zaravostok jo'q o'qatdi. Yarmalat yaxshi bilasiz. Hozir Sultan Qur'onga apirdigan bo'ldi hamisi bolalarni. 5-6 semiyasida so'zlashiblar. Bola menga hozir ochib bermadi, qancha bola hozir yezildi. Uni menga ochib qilmadi yigit boshlari. Endi buningdan keyin men yana jigran bolalar bilan o'zim bildim mengib. Bizniki Aqsoqol kensiniki boshliqlar mujrat to'g'riliq, xonim qizlarmi xabari bor, ulama hozir yoshlar bilan maslahatchilik o'tib bir ishlarga yugurayapmiz. Endi mana biz yil gazetoliq FM o'tkazganlar bilan qilib biz yil eng jiqaroq yozilgan bizning aerodromlar. Gazet yo'ravazi bilan bundan keyin jurnallarimiz yozilib, yaxshi bolalar yaxshi ishlayapti. Shu bolalar boshlar hamisiga rahmat aytaman. Rahmat İsmail aka, yaxshi endi sanoq vaqtlar qoldi, shu maktab masalasiga biroz harakat qilsanglar. Sizlardan bir iltimos. Rahmat. Qani Qosimjon. Ben Qizilqayrat yezdining 25 o'rinbosari Qosimjon Jo'rapov degan. Ben 7-chi sinf o'qib 14 yil bo'ldi. 14 yilda talay o'quvchilarni aralab, bolalar yig'ib, masalasi har yili o'sha qiyinchilik. Biz maktabga qanday yordam qilamiz? Biz maktabga o'sha bolalarni nimaga bersin deb kitoblarni bekor qildirmiz. Yani nima bo'ldi? Şamsiddin bo'ldi. O'zida xatlarni qanday kitob bo'lsa, biz sponsorlarni deb bekor qildirmiz. Boshqa yordam qilamiz. Altın belge al degenge 100 ming deb söz bergan açtım puldu uyg'ur ovozi chiqdi. 100 ming berdik altın belge algan qizimizga. Ustozga 50 ming berdik. Aslında qishlarni uyg'ur sinflarini to'sish uchun har turli har xil ishlarni qilyapmiz. Mana bu yaqinda avutmazim yangi chiqqan kitobni, yana boshqa kitap 60 kitap yeb qo'ydik. Mana 1-sinf, 4-sinf taqdimiz debdi. Bibliotekada kirsam 5-6 yil burun kitap yo'q ekan, bir 3 kitap turibdi ekan. Nimning uyg'ur teatriga bir yaqin yarim yil bo'ldi shu vaqtda. Bir sponsorlarni tep tinelib, 40 kitap ekib, maktabga kitobxonasiga o'tkazdim. Bala o'qisin deb. Qatqashimiz shunday, bu yil hamda bulda 17 bal bitagandi. Nimni? 1-sinf sinfda. Bu yil hamda 12 bala xudoyim bursa deb orada umid qilyapmiz. Kelecekte memde atacağımız demdi. O 12 bala az hem kızlara jutu için. Kelecekte köpüğü deyimiz demdi. Üyümü menvatmız tekçe toktatmadık menvatmız üyümü. Bırak şu bagan yadıla deydiğini şu balam Uygur çoksa okuş emeydi deydi. Ulağı nimet katmızdık. Şu vatka okatkan balırımızı alımlarımızı Uygur çokkan misal kılıp aldı keltirip bıraktık. Bırak teki halik oygalmandı diyesteydim oygalmandı. Şu bizim şıkvatga işimiz Uygur sınıfları, Uygur avazı mana gezinde atalar yazılımgan ki mektepke her yıl 5-6 yıl oldu 20-30 gezinde mektep gezi yazma. Şu atalar yazılımgan balır okusun dep. Bilsin Uygur avazı bak keligini dep o mektep gezip жүрмін. 20-30 gezinde her yıl yazma mektepke. Aslında işlewatmız jamda. Qani Ömerjon. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Baglar. Endi asosiy menda maktab to'g'risida, o'sha Uyg'ur sinf to'g'risida talqlash bo'lyotdi. Endi men Tuzibos soyasida begimiz Zarvat akaning o'rinbosari Qo'shnazarov Ömerjon. Endi bizda Tuzibosda 1200-1300 yaqin semiya turdi. Endi bu yil chiqqanimiz 1-sinfga 23 bola. Endi har holda bu az. Endi asosiy bizda 4-5 klass o'rischa sinf ichilyotdi. Uni hammasini yana bizning 70-80% Uyg'ur qarindoshlarimiz beryotdi. Endi hozir Maqberov Karlin davatdi, men mana shu yig'ib o'tirishima
Şu Uyghur sınıflarınınki sani aziyip ket bardı. Şunu kanda kısak köpeytişki boldu degen şu nemede mınqvatımız go talqılavatımız. Endi şunu kanda qıp yaşsak boldu. Endi bunun her bir Uyghur özü içiden gurur men Uyghur dep Uyghur tilini nınqıma ballarım okusun dep özü bəmесе bunun kandak bir amal qın boldu eкен. Herhalde işqip bizdim mana jigit beşla мәлібәклері меңватыды. Mana әзіргі яны вақыт бағы 20 бал жығыпты. Құдайым берсе әнді 1 сентябрьгача ішкі сыныпқа тырышымыз даватымыз. Әні қандақ болды екен. Асасы бізде мұны Айнисам Емелян қызы деген 1 сынып алдыған майлымыз ба, өзіма бұрынтын ішләп кеватқан. Асасы күшін ашқыз шығады шу Айнисамге рахметтаймы. Мұны біздің завышымыз ма, Қасымова, Майнур майлым. Şundaq nəhayət zavuşumuz. Şu məktəb Uyğur sınıflar nəhayət cıq güç çıxarıvatıdı. Hər halda şu Uyğur sınıf sanını köpəytişkən qandaq şu sanı köpəytsək oldu degen talqılaş bovatıdı. Şunu tınşap atqan adamlarma neler ideyalar bolsa, məştaqa yazıb əvətsə televideniyəmə, şu Karlinğəmə Maqbiyar Karlinға. Мұш әміміз, бұл бүткіл әмімізнекі Uyghurlarның, мұш Қазақстандыкі, Алматыдыкі Uyghurlarның бұл проблемасы, чоң бір проблема. Рас қо? Әнді мұшыны, мұш алымларымыз ба, зияларымыз ба, завуштарымыз ба, ilime ba, nemіз ба, балла, мұш немлі, мұш күші қаса дейміз. Әнді бізіме жігіт бешілер, бәгілер, әр алда қолымыз кәген ішілеватымыз, бірақ жағдай маштабы болатыды. Әпіс. Рахмет сөз бәгілер. Assalamu alaikum Bekle. Bugün bir jığılıp otağızın sebebi şu mektepke balı toplaş. Hem ben bolsam Zerevostok mahallesinin jigiti şolunu. Hem bizim açıp жүрміз ay ballarыңlarını Uyghur mektebi беріңlar деп. Hem bir yerde hazır o mektepnin direktörü Muhidem bilen sözleştik. Bizden herhalde başka mellene qaraganda aldıda biz 25 оқушымыз бар екен, 1 класс, 1 сынып бардыған. Башлангыч мектепке 19 бала екен. Оның себебі біз мана Ярмат Камла башлық мана. Аяқта Ақсақалла кеңесінің рәйісі Махмуд Кам, мана мен үшіміз, 4-5-іміз көші аралап, ашы маңғанның бір құласы деп ойлаймын. Çıkıp naydı yakşı, bana yarım atkem çıkarak paranlanıp kettim belirşedi. Hem keyinki yıllarda bizim mektebimizni yengildi, buzup, yeni mektep sepirimizdeydi. Çıkıp 1-2 yılın içinde sepetse, onunla çok oylayımız. İşte bu mektebimiz Uyghur mektebi kalıp deyip, işleşimiz var. Şu başka, ne deyimiz? Әміз яқшы, балаларына жұтымыз Uyghur мектебі беріп атыды. Әмді әміз дұрыс ол деп ойлаймын. Әмді біздің юғанар мектебіміз азырақ кішік Uyghur мектебі азыр. Оны юғанарақ саса, мұнда орыс мектеп қамай, мұнда қошыны мәлілеріміз ба, микрорайон Дорожных ба, аэродром мәлісі ба, рабочий поселок ба. Aşağıdan ballarına topulsak, bizim işimiz var. Uyghur mektebi bulup, gelecekte Uyghur mektebi bulup kaldı deyip. Doğru. Rahmet söz bekleyin. Merhamet İsmail Aka. Yarmamet işkimiz söyleşkenden keyin, men UYBL'de şu mesele doğru, mektep doğru falan kandan keyin, bana savol qo'yatdi da, İsmail Aka o'zingizniki naviri qandaq deydi. Men ularga 2 naviram Қазақша оқытады, 3 нәвірем ұйғырша оқытады. Әлбәтте сұрайды екен. Doğru. Соның үшін өзімдің басыдым. Assalamu alaikum. Қиындаштар. Бәгілі, зиялы, алма. Мана бүгін мен шұнақ жығылып бір немді отырмыз. Бұл босман мектепке баланы жығыш мәселесі мана 2-1 ай бұрын біздің мәлігім Карлилла, Шәмсілла шығып Hanım kızlar bilen çıkıp şundak belge arlap melde xeldinden çıktık ballarını bir yıl bu tokargan kiçkine naçara hop kaldı.
Endi hozircha 15 bala, bir maktabimizda bir maktabimizda 6 bala bo'lib qoldi. Xudoyim bir sentabr to'rt davotmiz endi. Biroq endi bay nim karim yetib ketdi-ku, tushundingmi? Burunqi nim bada, qaldiq bada. O'rcha o'qigan bir yer yetdi, uyg'urcha o'qigan nega bordi deb shu. U xato ish. Mana bizning yilda mana bir yil bunday alay 14 bala o'qib bitagan, 14 ning 3 altın belge bitedi. Bir kızıl nim bitedi. Şu bizim şu Uygur klasını açkandan beri bizim juttu, endi bizim terim jut. Hakikaten kelgen endi. Şu içinde 20 netçi bala şu nemini bitiripti, medisini bitiripti. 3-4 balımız mana alimlik bitirip Moskvada işlep biri mana nimlerden işlep kiyip mana niye ballarım kötürülüp atıdı. Uygurca okuyan yer kalmaydı hemsi şunda yaxşı. Bu yaşlarımız düşenmep atıdı. Sadığa gidip kızlar hemiz bir kep şu endi ben bizden Besagaş meclisinden vay dep ketmepmen men Besagaş meclisine çoğunca gitmişti. Bizim yurtumuzda Monsimiye'de Uygur var, 2 mektebimiz var, 2 mektepte 2 Uygurca sınıfımız var, 270 bal Uygurca sınıfta okuydu. Yaxşı endi. Bırak hemisi mana hazır bizden bunu Azatjallah ne dep ketdi. Bizde 4 klas hazır Orçça okudu. Her biri de 30'da oturdu. Endi hamisinin 80% aşı Uygurlar. Endi Xudoyim ursa endi mana xonim qizlar bilan bir kelib, muallimlar bilan bir kelib, hammasi uyimga mengiyapmiz, mana o'kin 10 kunda kecha kunduz mangdiq. Endi aqo'ti bo'ladi deyapmiz. Xudoyim ursa endi yoshlarimiz tushuna o'ziniki endi shu ona tilida o'qitilgan bolalar uchun deyapman de. Rahmatdan boshlanadi. Rahmat Ahmadjon aka. Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlar, mana bugun hammamizni belgilanishga o'tag'ini, shu aqllar, adlar, navirlarimizni Uyg'ur maktabiga beraylik. Inlar, singlar, Uyg'ur maktabi degan o'zimizniki ne cho'ng bolalar o'qib chiqdi-ku mana. Har bir ishni atqirib ketalaydi. Uyg'ur maktabini bitirgan bolalar tushundi, 70-80% programmani tushunib oldi. Shunga mana balalarimizni, navirlarimizni maktabga beraylik. Hammalarga salomatlik bilan omon bo'laylik. Bir-birimizga mana tushuntirib hammamiz bilib bo'laylik. Bo'pti. Men Jessovsk rayonining cho'ng yigit beshi. O'zim ko'k maysa burun darojnikda yashada turman. Bizda O'rs maktab Ujat Malsida Tudaqim degan yigit beshi. U yerda 1-klassga 20 bola kirdi. 1-sinfga. Bizda maktab Uyg'ur maktabi yo'q. Endi qo'limizdan kelsa yordam beramiz. Ham gazetlarni yozamiz. Uyg'ur ovoziga yozlaylik. O'zimizning bir tal gazeti har bir uyda bo'lishi kerak Uyg'ur ovozi. Ziyon bo'lmaydi, bolalarimiz yangiliklarni ko'rdi, o'qiydi. Ham o'zimizga yaxshi mana chempion bolalarimiz bor. Ashlarning atlarini bilishimiz kerak. O'qiganga kuch solaylik, bolalarimiz Uyg'urcha o'qisin. Mana buvilari, mamlari, navirlarimizni o'qitaylik. Inlar, singlar o'zimizning ana tilida o'qisin bolalar. Familiyam Anayat Varkin, yigit beshi, Jessovsk rayoniga Ko'kmaychada turman. Bo'pti, rahmat, omon bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli zot. Bugun mana qo'yim chiroyli yigit boshlari yig'ilib, Uyg'urlarning maktabi to'g'riliq so'zlab o'tiramiz. Bo'libmi bizniki ras Uyg'ur tilimiz yig'irki bo'lyapti. Hukumat shunchalik kengchilik qilyapti. Qozog'istondan yeri bo'lsa-mu Uyg'ur mamlakati uchun maktablarni ichib o'qisin deb. Xudoyim bo'lsa, bizniki mana turib majlislar hozir 300 necha semiya Uyg'ur bor. Biroqda to'g'risi bizgandek o'ris maktabiga berib, bir yil bari yo'qi 15 bola Uyg'ur klassiga beryapti. Endi bizniki maktab yig'ilib o'tirib, niqilgan kuch qarayli Uyg'ur maktabiga berish uchun degan banidan yig'ilyapmiz. Bugün bizniki mana Irshad Inamovga kelib o'tirdi, Mustaqil Maltinki 25 ay тоже Uyg'ur klasslarga pul tarafdan yordam qilsak deydi. Shu masalani shu jutning oldida qo'ysak, har maldiki yigit boshlari Uyg'ur maktabiga klasslarga
нем керек? Кітап му, сумку му, іліқи мына қазір компьютер болымны аштақ немлерге алдығанға күш шығасақ деп не қуатыды. Шының қандай мақыл кесаңла, шыны біз мұсы жігіт басының алдыға қоялы деген. Рахмет сізбен. Мен çünkü Ahmetçikam çoğun jigit bişi ben koşulup atmanda azı толық yetkizemedi çünkü. Men şak öyle batma. Bir klasını 15 adam jıktık çünkü aran. Amiz meşe jıkılıp bir açut kıvatımızda biz manda kıldık manda yaşışın kılıp sizler. Men anglap atmay gap yok onu. Men öyle batma azı meyde amiz jıkılıp atkan için bir yol tipişimiz gerek. Biz hazır otimiz Ahmetçikam azı yolda kapçı manda kanda kılaylı kanda bu problem çiçeğli degende aştaqa geldi. Endi bu qandaq çiş bu problemi. Azı meşede endi vaqti bolsa, meşede pikirlerini sasanlar болады. Rahmet sizге. Hürmetlik жігіт башлар, mana yuqorida yaxshi hammamiz o'zimizniki fikrlarni o'tirib qo'ydik. Har bir mahallada shu Uyg'ur sinflarida qandaq bal to'playotdi, o'zinglarningki ish faoliyatinglar to'g'riliq yaxshi ma'lumotlarni berdinglar. Men yuqorida shu shtabning a'zolarini tanishtirib ketdim. Mana Rahmatjon Yusuf bilan Rahmatjon Xo'jamberdi deb o'tirdi. Mümkün ştab a'zolariga sizlarga iltimos, sizlarning bir jigit boshlarga mush masala bo'yicha aytilgan fikrlaringiz bo'lsa, marhamat o'tirib qo'ysanglar. Biroq sizlardan iltimos, aniq takliflar, aniq fikrlar bo'lsa. Marhamat qiling. Assalomu alaykum muhtaram jigit boshlari, qadrli teleko'rarmanlar, muxlislar. Bushton bilan boya shu shtabning yetakchimiz Karlin efendim aytgandek, mushu saha bo'yicha jamiyatlik tashkilotlar vakillari, saha odamlari bilan mushtaq uchrashishlar o'tyotdi. Bugungi navbatdagi uchrashish menimcha bunda eng muhimlarining biri. Bu yerda birini muhim emas degan gap emas. Biroq bizda Uyg'ur xalqida shunday bir qadimiy an'ana bor, u bo'lsa hech dünyada başka xalqlarda yok bir nadir institut. O muşu cemiyetlik teşkilatlar hazırki resmi, narasmi deymiz. Jigit başlar institutu o dünyada hiç bir xalq yok bir şundak bir nadir bir teşkilde. Bu busma bizim xalqның qadimiyligini, madaniyatini, ilg'orligini ko'rsatadi. Endi jigit başlar kim degan vaqtda sizlarga demsakmi o'zinglar yaxshi bilasizlar. Jigit başlar degan bu jutning, el jamoatining xizmatini qildigan, ko'pchilikning xizmatida yugurib yurgan odamlar. Albatta yaxshi ishlar odatda rozilik bilan mundaqlar yaxshi deb o'tib ketadi. Kamchilik xiyala yanilki boshqa jigit boshlarga tirildi. Shuning uchun men yana bir qitim Baymush shtabning raisimiz Karlin efendim aytgandek, shtab a'zolari aytgandek, sizlarning mushtaq jamoatchilik ishlarini tashkillashtirib qo'shayotgan naslaringlarga yana bir qitim rahmat deb aprin aytma, ishlaringlarga utuq tilayman. Endi bevosita masala kelsak, ana tilimizda o'qish afzalligi to'g'riliq aytganda, hozir barlig'inglar yaxshi takliflarni aytinglar. Qo'shimcha qilib aytadiganim, ana tilda bilim olishdak eng oliy konstitutsiyalik huquqni ta'minlayotgan Qozog'iston Cumhuriyetining hukumatiga, rahbarlariga, butkul Qozog'istonlik Uyg'urlar biz haqiqatan minnatdor ham shu yaratib berayotgan sharoitlarni amalga oshirishga jon dilimiz bilan, biroq so'z yuzida emas, amaliy qo'shishimiz kerak. Mush turg'ini aytgan vaqtda hozir mana Turkisep mahallasining jigit boshlari rag'batlantirish jihatdan yaxshi bir takliflar beryapti. Yoki bo'lmasa mana aerodrom mahallasi o'xshash Olmutshahirda Uyg'ur sinflari yo'q, maktablari yo'q. Jutlarning jigit boshlarida o'tadi, qo'shni mahallaga bir uyushtirish masalalarini uyushtirsak deb o'zinglar yodinglarda bo'lsa, o'z vaqtida hozirgi musha eng ilg'or maktablarimiz hisoblangan 150-maktab gimnaziyaga musha Aqbuloq mahallasidan yana bir Anvar Ajiyev rahmatlik shundaq aktivistlarimiz, ma'rif janko'rlar shundaq uyushtirib shu yerga bolalarni to'sh ishlarini tashkillagan. Öz vaqtlarida Gorniy gigantdimi, buni ishchilar mahallasidimi Uyg'ur sinflari shundaq bir jafolar bilan ichilib, 2-3 shu uchumkorlar chiqqandan keyin yepilib qoldi. Xabaringlar bor-a? Nimishga yepilib qoldi? Boshlang'ishga kelayotgan bolalarimiz yo'q, yepilib qoldi.
Мұшы мәселеде азыр көптеген тәкліплер, еніқ тәкліплер болады. Мәлі рағбәтлендіріш мәселесі болсын. Яқы болса, өз тұрватқан жұртта ана тілік сыныпла болса, қошына еқірақ елләге мұшы үштіріш мәселелерде жігіт башларының ханым қызла білән, мәдәниет мәркәзлері білән білі бір мәқсәтті ішлейдіған ішіміз найты еніқ. Бұл тоғырды біз әр жыл дәйімізде, бірақ әмәлі жауап жоқ. Болып мұның бесағаш білән Тұзды бастауға әрін қыват мәм азыр. Мың нәтші ахал тұрды дәді. Неме, айыл саны дедің ғай, тоғырчан сәме. Шөйді башланғышқы берілген баланың саны 100-ні ішкет барды дәйміз. Мәлі 130-150 мың болсын, Аллағы мың қатық шүкірі. Ашының 100-ні атығы мәлі, шындақ башқы мәқсәтлер білән, башқы тылық мәктәплерін кәсін. 100 баланы анытылық мәктәпке бәсек, бұл жоқ деген 4 сынып ечілген болмамды. Әтті 5 сынып, азырқы мұны. Әнді сілә мән нәшірет қадым сүпті сіләгі бір нәрсін деймін. Башқы тілді оқып, шүнчек бір асманға шығып кет баған балла тоғырлық бір мысал ойлап еқінлар ашы, жұтты мұш теміні көпірек мұлайызы қылайды. Мұш ұйғырының ішіден шыққан мәлі алым болсын, мәлі бір тәшкілатшы болсын. Асаsen 90%, 99% ана тілді оқыған бала болады. Бұның яны қандай қыспат керек бізге? Мұшы мәселені аргумент қылышта, асаслашта кішкен көпірек жігіт башлары көңіл бөлсаңла, диққат бөлсаңла. Әміміз азыр бір тұйық yolu кепіл тұрымызда қандай қылмыз? Қандай қылмыз деген бірлі суал ба? Өзімізге ішіміз керек. Мұшы ана тілді оқыса, біз сөзсіз яқшы мәлі дөлет тіліні яқшы үгініміз бірінші нөмәді. Рус тіліні, инглиз тілерінің үгініміз, әрқандақ оқыш орнығы түшәләйіміз, өзіміз толып өскен елімізге қызмет қыла алаймыз. Мана мұшыныңға ішіміз керек. Бірінші чықшы олай. Оның деген найты тоғыр пікірлі. Рәғбәтләндіріш мәселесі. Мән мейді байқы нәшірет қатым сүптеді етайды отқыным. Марып сасыға өрметлік қырындашылар. Миллионлыған, миллиардлыған ақшы бөлініп атыды. Диққат бөлінға, ойынып еқінға. Бұл өкімет зергі пұлыны қайғы ташлаймыз деп қатқаны шәмәз. Әлбешіміздің, өкімет баштықларының, президентіміздің деген бір сөз бар. Milli marifini tərəqqi ətküzəməyən millətinin keləcəyi yoxdur. Şunun üçün bizim keləcəyimiz yaşla degan söz bekar söz emas. Ətugün həmimiz təbii əhval, həmimiz ketimizə bizim ornumuzga yeni avlod keldi. Qandaq avlod tərbiyələyatmız biz? Ana tilini biləmdi aşlar. Aşlarning əti biz ayıplaymiz. Mana Uyg'urcha tuzaraq salam qılamaydı. Uyg'urcha bilmaydi o mana deymiz. 6 yaşlıq bal nemi bildi? Özümüz apırıp başqa tilga özümüz tiqib etdik qo'y. Bu ritide, at ritide, ana ritide. Doğru mu? Şunun için ballağa ayıpını atmaylı. Ayıpını özümüzünüzde ballanın doğru yolga başlaşqa güç çıqıraylı. Muşada atan ritide. Muş jutның atısı ritide jigit başları sizlerning rolingga jiq. Mishadek sizler sözünglarni ötküzüp dеш керек. Muş meseleге nayet diqqat qilishinglar kerak. Endi bayqi o'qish qurollari masalalari to'g'riliq qo'shimcha ikki qizil so'z aytib qo'yay. Hukumat nimishga mush qaytadan ma'rif sohasini islohot qilyapti. Hozir yakun olimlar bilan bo'lgan uchrashda olimlar hamiz ta'kidlashdi. Ulug' Britaniya Angliyaning Cambridge institutining mush xalqaro eng to'nilgan mush bir programmasini обновленная программа deydi, yangilangan. Şundaq bir program asasida hozir yana yangi o'qish qurollarini yezib chiqdi. Nimishga shtaq qo'ydi? Balla xalqaro standartga loyiq kelsin Qozog'istonlik uchimkorlar deyapti. Shuning ichida qozoq tili bilan rus tili ashtaq bo'lsin deyotmaydi. Umumiy o'tira bilim beradigan uyg'ur tilli maktablarni, o'zbek tilli maktablarni o'shtaq shundaqla aqshini bo'lib kitaplar yazıldı. Mesela Uyghur tilden edebiyatımız bizden. Kalan kitaplar tercüme kılındı. Aşı Rus ve devlet tildeki, Kazak tildeki standart okşaşlı programı. Mesela tarih Kazakça 30 paragraf olsa, yakı olsa falanç saat olsa Uygurca mı açtakla, Rus tildi mi açtakla, Özbek tildi mi açtakla. Her kim halkınca degen söz yok. Bu nime desenler bu devletlik standart degen bu şey. 1 sentyabrda başlandı 25-ci
mayda putidi, to'g'rimi? Nemishga degan savolga yana bir qaytaman deb qo'yay, hurmatli qarindoshlar. Umumiy o'tira bilim beradigan maktablar bu davlatlik mahkamalar. Biz har kimimiz xalab undaq qilamiz emas. Bizning qiladigan bir narsa bor. Hukumat o'zi tashlab berdi. Mana ana tilda o'qimatsang, sen oliy konstitutsiyalik huquqni Uyg'ur qarindoshlar sizlarga berdi. O'qamsa o'qi, o'qimamsa qozoqcha o'qi, xohlamsa o'rischa o'qi dedi. Tanlash o'zimizdan. Allah Taola'nın bir yaxshi so'zi bor, lekin qaramlar bilan uchrashishni aytdi. Yaratishni men yaratdim. Yaratishing o'zingdan. Ana tilini o'qisak biz davlat tilini yaxshi o'rganamiz, rus tilini yaxshi o'rganamiz, chet tilini o'rganamiz. Biroq ashuni qanday tashkillaymiz? Mana shu jut atlar bo'lgan sizlarga bog'liq. Diqqatingizga rahmat. Mushada so'zning ko'ra amal ishga ko'proq diqqat bo'lsanglar deb sizlarni chaqirgan bo'lardim. Rahmat. Rahmatjon qani? Rahmatjon. Assalomu alaykum, hurmatli bugungi uchrashuv qatnashuvchilari. Haqiqatan bugun intayin muhim masala muhokama qilinyapti. Bizning xalqimizning, millatimizning kelajagi uchun, shu taqdiri uchun, bolalarimizning kelajagi uchun bu shtabga kelgan bo'lsak, 3 oy mobaynida shtabda qilinayotgan ishlar to'g'riliq matbuotlarda, ijtimoiy taratqularda ko'p narsa aytilyapti. Ahli orasida her türlü paranla itilyapti. Yani ko'pincha ishlangan keyin ijobiy fikrlar kelib tushyapti. Yani bu milliy ma'rif saqlab qolish, maktablarimizni saqlab qolish, bolalarimizni, farzandlarimizning, nevaralarimizning ana tilda o'qishini ta'minlash bu faqat bir shtabning ya bo'lsa Cumhuriyet Medeniyet Merkezi'nin ishi emas. Bu butkul Uyg'ur jamoatchiligining, Qozog'iston Uyg'urlarining vazifasi. Çünkü hazır özanlar bilse haberlerden anlatkansa bütün dünyanın Uygurlar şu Kazakistan'a qarab durdu. Kazakistan köp ümitlerini kıvatıdı. Yani tarih vatanımızda özanlar bilse mektepler yıpılıp gitti. Medeniyet, sanatımız hem yaktan yoktulvatıdı. Kalan cumhuriyetler, kalan memleketler qaraganda fakat şu Kazakistan'da Uygur tillik mektepler mevcut. Biz aş mekteplerini saklap gelişimiz gerek diyen maqsadda mush shtabning ishini yurgizyapmiz. Yalnız bizlar emas, mana sizlar bilan birga yurgizyapmiz. Men shaxsan o'zim mana 3 yildan beri yigit boshlarining ishlariga yaxshi alishib ketmay, ular bunday aytganda bir ishni qilyapmiz. O'tganda shu gesimizga mushtur to'plash ishidimi, sizlar shunday yaxshi aktivlik ko'rsatinglar, yaxshi faoliyatchilik ko'rsatinglar. Mushturlar soni yaxshi o'sdi. Bizning xonim qizlar madaniyat markazlari joy-joylarga shu yashayotgan bizning onliq kishilarimiz, aktivlarimiz, millatparvar jon ko'yarlarimiz ashlarning qo'shqa to'pisi orqali shu mushturlar soni ko'paydi. Endi navbatda biz shu shtabning tajriba bizda yig'ildi ba. Yani bu ştabni şundaqla biz ştabni içinde şundaqla Uyghur avazı o'xshash yurgansak, mümkün bizim maktablarimizga Uyghur tilida o'qitgan bolalarimiz soni ham ko'paya. Bu yerda faqat sonda emas gap, bu yerda sapam bo'lish kerak. Biz bolalarimizga shu boya deganda rag'batlantirish ishlarini ip berishimiz kerak. Andiki bunu yaxshi ishlayotgan ustozlarimiz bor. Ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Andiki maktablarimizga hojatlik nim kerak, ularni ta'minlashimiz kerak. Boshqa hammasi, bosh yigit boshlari, boya qarimlar dedi, olimlar dedi, boshqa madaniyat markazlari, shaharlik bo'lamdi, jumhuriyatlik bo'lamdi, nahiyalik bo'lamdi, viloyatlik bo'lamdi. Butkul Uyg'ur jamoatchiligining qildigan vazifasi, borchi, farzi deb tushunma. Shuning uchun buni masalan yigit boshlarini oldigan bo'lsak, bir-biringlarni o'rganadigan narsalar bor, ko'p. Mesela bir joyiniki ahvoli ikkinchi bir joyga o'xshamaydi. Az davlatimiz shahardagi ahvol yaxshi davlatimiz, yezlardagi ahvol boshqacha. Nima uchun? Ani yigit boshlashlarni aqlinglar bor, shu jamoatchilik bilan ishlashni bilsizlar, ahvolni durust baholaysizlar. Mushtoq birishib qildigan bo'lsak ishlarni vaqtda bunu natijalarga erishimiz deymiz. Bunu maktablardagi ahvollarni davolimiz. Yani bir yilning ichida bitadigan ish emas bu. Buni yana ko'p vaqt ketadi. Bugun mana hozir boshladik. Buni natijasi yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Shuning uchun sen bugun kelib shu yaxshi fikr taklif berganinglarga ko'p rahmat, hammalar yaxshilik tilayman. Rahmat. Rahmat. Shunday yaxshi fikrlar o'tirib qo'yapti. Mana suhbatimiz nayt qizg'in bo'ldi. Endi abay, men so'zlamay qoldim. Bu aytilgan fikrlarim bor deb unutilib qoldim. Degan yana aytilgan fikrlaringlar bo'lsa, marhamat. Bormi yana aytilgan fikrlaringlar?
Мен осы штаб құрылды деген қожал болдым. Бұл штаб кішкене кеш құрылып қалды. Бұл 5-6 жыл, 10 жыл бұрын құрылған болса, баштап күн қаматтық болсын. Дұрыс па? Театрдың нәчіқеттім ұшы Абсатаркам дегенді, балаға кішкенен спектакль баланы үйгетмәнші театр әдем кемейді деген. Мұны азыр осыны ясап атылды. Çünkü jaz bizning maqsadimiz marib asıl işleyişimiz gerek. Bar küçümüzü çıkarıp işimiz şu marib akımızı kamsun, gelecekte gezi kitaplarını okuyduğun adamlar yukarı gitmesin. Hep bazı aşı maribdi, toyka marib'le işleyişimiz gerek. Bunu toxtak kamsılmış işinla, mağayvasımız aldığı iş. Şu vaxtda da bizninki gelecekimiz oldu. Gelecek buğanda Uyghur milletimizдің, tılımızның, dinimizдің келечегі болды. Az уже тоқтатмай işlerdik. Мектеп бұрын кітап yetişmedi, az kitaplar var. Bugün действительно yetişmedi kitaplar. Az kitaplar bayyaşadı benim de hem Çünkü nazı toka marip aldığımız koygan maksat toka marip. Şunu götürüşümüz gerek. Şu vaxtda келечегimiz болды. Рахмет, Қасымжан, қане яны айтылған пікірлер бар ма? Hürmetli kırında şu taşlar şunda yaxşı fikirler şunda yaxşı talaş sözler bu vatıda nayet yaxşı hazır bizdenki etilip ketken so'ng şu штаб biraz degideken bir 3-4 yıl kechikendek bilinip atıdı bizge demekçime. Onda hoğunu endi başlanıp atıdı hem derse onu ağırıq Covid dep hemmimizge nurgun müşahit qıp atıdı, nurgun işler qısqarıp ketip atsak batalaşmaymiz. Bizning jutumuzda mı sanat tarafdan bolsun, ma'rif taraf, muallim, doktor her qandaq nemelerden o'qishlarni tutib ketib bankaning boshliqlari ishlayotgan bolalar bor. Hozir butun bir Talqo'rg'on oblasininki Olma-ota oblasining bir filialining nimasi moderi direktori bo'lib ishlayotgan Uyg'ursin tugatgan inlarimiz bor bankaning. Ashlam Uyg'ur tilida o'qigan. Ashlan davatimiz endilki oltinning qadrini zaga bilmabdi. Hozir yigit boshlari hammamiz har qanday nazar chiroq to'y to'kin jamoat yig'ilg'aydi bo'lsin, deb qilyapmiz. Xonim qizlar bo'lsin, davatimiz. Hemisi endi ma'qul deydi, biroq o'zgarish endi yomon asta menib o'tadi. Shuning uchun mush shtab qurilgan shtabninki vakillari, madaniyat markazi, mush olimlarimiz mana mush Uyg'ur rayonlarga, erkaklarga bag'ana bir o'zgarish, nayt nurg'ish o'zgarishlar kiryapti. Mana shu da'vatlarni qilib, o'zinglarni to'shirib, yana qo'shimcha dafasanglar nur tepsi nur bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi kuninglar xayrli bo'lsin. Rahmat qilinglar. Rahmet Azdaka сөздейдіғанlar, меніңше әмісі өзлеріміздің пікірлерін отырып қойдық, нағайт яқшы пікірлер отырып қойылды. Әнде қазір мәшәді сөз үшіш қатнашқышы сөзлігічі жігіт басшыларының әмісінің ойы әші біздіңкі милли марыпныңки милләтнің жүріккәлігіне әміміз ықырар қыватымыз. Демек, адам балысының жүрік тоқтыса, адам өлді деген сөз. Әнде милләтнің жүрік тоқтыса, biz nim bo'lganimizda hammamiz tasavvur qilyapmiz. Shuning uchun mushu masalada, mushu atrofida nihoyat yaxshi o'zinglarning o'y fikringlar bilan o'rtoqlashdinglar. Endi vaqtimizni bir yerga berib qoldi. Shuning uchun mushu bugungi uchrashishni yakunlasak. Штаб nomidan minnatdorligimizni izhor qilamiz. Həmmіңларға көп рахмет. Yaxşı günlərdə görüşküçə həmmimiz sağ salamat bolaylı.